unutilayotgan sunnatlar. 16-chi sunnat. Suvni o'tirib ichish. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam biror tangiz tik turib ichmasin dedilar. Imom Muslim rivoyati. Doktor Abdurazzoq Kilyani aytadi. Ovqat va suvning o'tirgan holatda yeyish va ichish sog'liq uchun xavfsiz va foydalidir. Bunda insonning oshqozoni tinch va bo'shashgan holatda bo'ladi. Bu esa o'z navbatida suvni oshqozonga hech qanday to'siqlarsiz to'g'ri kelib tushishini ta'minlaydi. O'tirib ichilganda suv avval oshqozonga tushib, kislotali muhit bilan qorishadi. So'ngra organizmdagi mikroblarni tozalaydi va 12 barmoq ichakka o'tadi. Bu inson organizmini turli kasalliklardan himoyalanishiga sabab bo'ladi. Inson tik turib suv ichganda esa suv to'g'ridan to'g'ri 12 barmoq ichakka o'tib ketadi. Bu inson salomatligi uchun xavfli va zararlidir. Qarang, bu juda ham oson, ammo savobi ulkan, gunohlarni ketkizuvchi, jannatga yetkizuvchi bo'lgan amaldir. Lekin dangasaligimiz, beparvoligimiz oqibatida bunga e'tibor bermaymiz, amal qilmaymiz. Ko'pchiligimiz hatto bilmaymiz ham. Avval bilmasak, endi bilib oldik. Endi bilganlarimizga amal qilaylik va boshqalarga ham yetkazaylik. Zero Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning sunnatlarini yoyilishiga xizmat qilish, u zotga bo'lgan muhabbat va ehtiromning yuksak namunasi hisoblanadi. U zot sallallohu alayhi va sallam sunnatlarni aniqlik bilan yetkizganlarning haqqiga mening gapimni eshitib, yodlab, singdirib, so'ngra yetkizgan odamni Alloh ne'matlantirsin deb duo qilganlar. Imom Termiziy rivoyati. Alloh taolo barchamizga har bir ishda Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning sunnatlariga amal qilishimizga tavfiq ato etsin. Amin. Allohumma salli va sallim ala Muhammadin va ala oli Muhammad.